Ayollar dardını kimgadir aytadi-yu yengil tortadi. Erkaklar esa ichkilikka aytadi. Ayrimlari albatta. Koreyalik dizaynerlar faqat ayollar uchun yangi kreslo o'ylab topdilar. Mazkur yumshoq mebel ruhshunos va dizaynerlar hamkorligida yaratilgan bo'lib, bugungi kunda u Koreya bozorida o'z o'rnini topib bormoqda. Kresloning qiziq tomoni shundaki, unda ayolni tinchlantirish va yumshatish xususiyati bor. Ayniqsa unga joylashtirilgan ikkita qo'lga o'xshash yumshoq belbog'lar u bilan ayollarni do'stlashishiga va jahli chiqqanda yoki nimadandir xafa bo'lganda ko'proq vaqtini unda o'tkazishiga sabab bo'ladi. Undan tashqari unga ishlatilgan materiallar faqat asabni tinchlantirishga va depressiyani yo'qotishga xizmat qiladi.